İnsan bir yerde nega qoladi, Nazlı? Baxtli bo'lganidan. Oyi, dadam bizni nega yoqtirmagan? Sen meni bebohoyimsan. Annem, annem. Nazlı. Qachon pul topdingiz? Qancha pul qayoqqa ketyapti? Hammasiga sen aybdorsan. Yetar! Hamma narsadan qo'rqila olmaysiz meni. Jim bo'l. Og'zingni ochib ko'rma. Oyi. Qizim İstanbulga o'qishga kirdim deganidan so'ng, to'g'risi ham qo'rqdim ham quvondim. Oyi, nega ketolmadim bilasanmi bolam? Oyi, unday qilmang. Oyi, hayotingni men zahar qildim-a? Sen hamisha meni ayblaysan.